İrade. Salom. Vay, endi uyqudan turdingmi? Qalaysan? Vay, sen halim tayyormasmisan? Nimaga? Ha, ketamiz deb kelishdik-ku. Uf. Shu yoqqa hech ham oyog'im tortmayapti. Nega oyog'ing tortmaydi? Hey qiz. Bilmadim. Menga qara. Xo'sh, nega oyog'ing tortmayapti? Bilmadim. Nimagadir borgim kelmayapti. Menimcha sen uyg'onmagansan. Bo'lishi mumkin. Nima qilay? Yo senga qahva damlab beraymi? Shart emas. Unda dur. Ketamiz. Bormay qo'ya qolaylik. Iroda, men va'da berib qo'yganman-ku. Bormaymiz. Birga mazza qilib uxlaymiz. U yerda faqat qizlar bo'ladi. Mazza qilib, bits-bits qilib o'ynab kelamiz. Agar borging kelsa, o'zing boraver. Sen qizni aniq uyqing kelib. Tur. Bo'ldi, yurgin. Yo'q. Ey qiz. Yangi yil o'tdi. Endi buni massa qilib do'stlar davrasida nishonlash kerak. O'tgandan keyin dam olish kerak. Buni nishonlash emas, nishonlab bo'ldik. Dam olish kuni ulgurasan, turgin. Yo'q. Nega yarintiryapsan? Tur. Borgim kelmayapti. Men uchun hammi? Rayim qaytarasam. Irosh. Yomon suzilding-da. Bo'laqa. Qara qanaqa chiroylisan. O'zimga qarashimga vaqt kerak. Kutamiz. Men o'rtoqlarimni ko'ndiraman. O'zi kim? Qizlar. Kutib qolishmaydimi? Yo'q, sen bo'lsang bo'ldi. Bo'laqa.
Qara. Bari olsan, sochingni shunday yoyasan. Kiyinasan. Bo'ldi. Ke. Senga o'zim yordamlashaman. Qara qanaqa chiroylisan. A? Ana. Endi. Menimcha kiyimingni almashtirsang bo'ldi. Ha, almashtirsam bo'ldi. Birga ketamiz. Bo'l. Bolaqa, kutib turaman. Oppa. Menga bitta qora kofe damlab ber. Xo'p. Ey, erke, biz seni boradi deb o'ylab, anu nazokatga dugonasini ovosin degandik. Shunda 3-2 bormizmi hozir? G'alati emasmi? Qizlar 3 ta bo'lsa, kiloingni 1.5dan 4ga otdi. Nima? Aqllaring yetmayaptimi? Menga qara u. 1.5 ta bizga shortmas, tushundingmi? Biz 2 taga ham aqlimiz yetadi. Ha, borsang bo'lardi. Uzr o'rta, men bora olmayman. Unda soqqasini kartochkangga tashlab yuborgin, agar bormasang, tushundingmi? Ha, xo'p. Besh aytadimi? Bu yog'i sizning qimmatingiz endi. Bo'ldi, tashlab yuboraman. Yig'lab telefon qilmanglaring. Uydamanmi? Xo'p, xo'jayin. Gapini qara. Bunga o'zi hech narsani farqi yo'q-a? Odammi, qo'ymi, farqiga bormaydi bu. Gapirma. 1.5 tani iplisammimish. Endi xarakter shuda. Sababi bo'lmaganda biz bilan borgan bo'lardi bu. Bu sog' bo'lsin. Dachani ham beliga tepdi. Ha. Soatim qalay? Apple Watch Ultra degan. Qottayu a? Anu Nazomi yoki Nazo? Ko'rdimmi? Nazo oshqa, qalaysan? Yaxshimisizlar? Qalaysan, tuzumisan? Ketdimi? Ha. Shoshma. Hozir jiyanim chiqadi. Raqqos o'rtog'ing ham boryaptimi? Ha, boradi albatta. Biz 2 kishi bo'lamiz. Nazo? Endi bitta mashinada tiqilib ketar ekanmiz-da. Yaxshi qiz, sal pastroq tushing, bu siqilib ketadigan mashina emas. Gentlemen, katta bolalarniki degan. Uvanu xizmatmi mabodo? Uvani. Dodrashini qarani uni. Qayerdan topdingmi botanikka? Men g'alati yo'q qiz, jinromasmisan? Unaqa dema, u meni jiyanim. Yo'q, buni qizlar darchiga olib chiqishga bo'lmaydi-yu, menga qaralaring. Ey, yaxshi qiz. Ey! Dovdir-sovdir qilib yurishini qara buni. Kerak edi shu. Kelishini qara. Buning u yoqqa chiqqanidan keyin o'g'ira olmaydimi? Orqaga chiqavering. Nazo orqada. Ke, o'tir. Yaxshimisiz? Tanishing. Yaxshimisiz, Miroda. Oddigina sher, bo'ldi. Ketdingmi, bo'ldimi? Ketdi. Biz bilan zerikmaysiz, xudo xohlasa. Yaxshilab bozorlik qildinglarmi? Albatta, nima deb o'ylading? Bilasizmi, Irodani rossayam qo'li shirin. Shunaqa shirin ovqatlar qiladi. Voy, ko'rasizlar. To'g'rimi? Oshingiz ekanda, yo qozonga obimizami, jam? Nima qilib berasan, Irosh? K,
Kayfiyatları yo'q-u dugoningni nazo. Bu qiz gapirmaydi menimcha. Mayli. Arazlama. Yigitlar, qo'shiqlarni balaroq qilinglar. Bo'ldi, bo'ldi, nima siz shu? Bo'ladimi? Ha. Ey. Sen menga bolla bo'lmaydi deb aytganding. Sher, hamma narsani oldiga, hech narsa esingizdan chiqmadimi? O'tolarim dedim-ku. Sher bo'lma. Senga gapiraman, xayoling qatti, sher. O'rtoqlaring bilan o'zing borib mazza qilib aylanib kel. Men hech qayerga bormayman. O'zingchi? Mashinani to'xtatib oling. Nimaga tinchlikmi? To'xtating mashinani. Nimaga tinchlikmi? Nima qilmoqchisan? Uyimga ketaman. Hey! Hey, Nazo. Yigitlar to'xtab turinglar, men ko'ndirib kelaman. Xalqil, xalqil, Nazo. Bor, qara dugoningga. Shu yetmay turdi o'zi. Etdim bo'lmaydi deb, g'alatiroqligi ko'rinib turdi. O'zi basharasi yo'qmi zo'rga kelishidan, boru. Sher. Tashab ketinglar shuni. Uf, nimasi yoqmayapti senga? Bormayman, yolg'on gapirding menga. Ey, shunaqa demasam ko'nmasding. Shuncha shunaqa dedim. O'ynab kulib mazza qilib kelamiz. Ey, Sher. Menga qara, sen bola, sen aybdorsan. Agar shu qiz bormasa, hozir mana shu turishida mana shu janjalida agar boshim ortadigan bo'lsa, menga qara, men vaqti o'zimga javob bera olmayman. Tushunasanmi? Jonga tegdi-ku bu. Gapirma. Ular yomon bolalar emas. Tanish bo'lsang bilasan. Bo'pti, xo'p. Borasan, xohlasang kitob o'qiysan, xohlasang uxlaysan. Hech kim xalaqa. Sen hali shunaqa bo'lib ketdingmi? Hech qayoqqa bormayman. To'xta. Iroda, uydagilarga nima deyman? Baribir uyda bir o'zing qola olmaysan, qo'rqasan. Unda borish kerak emas edi. Kelishib qo'ydik-ku, shuncha harakat qildik. Mazza qilib o'ynab kulib kelamiz. Yigitlar bormaydi, o'zimiz borib aylanib kelamiz deganding. Yolg'onchi bo'lib ketibsan. Ularni faqat do'st deb o'ylagin, bo'ldi. Bo'l sharmanda qilmagin. Katta ko'chada turishimizni qara. Qaysarlik qilmagin, Iroda. Bir kun mazza qilib o'ynab kulib kelamiz. Xo'p degin. Xohlasang o'zing borib aylanib, raqsga tushib kelaver. Nimani xalqiyotdi bular o'zi? Nimani gaplashadi bular? Qattan bilamanman. Jiyanim, Iroda. Yaxshimisiz? Xullas, bormayman deb turib oldi. Jinnimisan? O'zini qanday tashab ketaman? Ha, ana bizga o'qitib beradi. Hamisha o'zi bu qiladi-yu. Kech qolmas. Signal chalgan. Bo'la qollaring. Bo'llaringni. Iltimos ko'ndirgin, meni umuman tushunmayapti. Balki sen yo'l toparsan. Men mashinada bo'laman. Sen qayoqqa? Ha, gapinglar cho'zilib ketdi, tinchlikmi? Ko'rmaysanmi uni? Qaysarlik qilgan. Bormasmish. Nima, xolingning qizini razvorkasini qo'ssanlarmi? Ha, ko'ndirishga harakat qilyapmiz-da, sher. Menga qara, o'zi bekor qilding-da shuni olib. Qayerdan bilay? U dachada ham xalaqit beradi, ko'rasan. Ovqatga qarashib turadi deb o'ylabman. Yaxshi ko'raman, lekin yigitlar bo'lmaganda juda ham yaxshi ish bo'lgan bo'lardi. U yerda yigitlar borligini menga aytishmagan. Bu nima deganingiz? Axir siz yomon joyga olib ketayotganimiz yo'q. Yuring, bizga ovqat qilib berasiz. Nazokat aytayotdi. Qo'lingiz juda ham shirin ekan, ovqatlaringiz yegim kelib ketdi. Nimaga unda o'ylanib turibsiz? Mazza qilib dam olib kelamiz. Siz juda ham mazali ovqat tayyorlaysiz. Nazokat aytgandi buni. Yuring, yura qoling endi. Maylimi? Men ovqat qilish juda ham yomon ko'raman. O'shaning uchun o'zingiz pishirib berasiz. Yigitlar keladigan bo'lsa, men o'zim javob beraman. Sizga hech narsa deyishmaydi. Yuring. O'ylamang, yuring.
Nima bu? Mana bu nima bilasanlarmi? Xo'sh nima ekan? Zo'ri, eng zo'ri. Hozirgi davrning eng zo'ri bu. Qilaversin. Hech qo'ymaysan-da sher. Bo'ldi jim. Kelyapti. Bo'ldi. Mayqiri bu narsalarni gullab qo'ymaydimi ish qilib? Mayli. Haydang endi, yigit. Bo'ldimi, ketdingmi? Ha. Ketdi. Yomonmas. Bo'ladi. Senlar o'tgan safar topgan choyxonangdan yaxshiroq menimcha. Bo'ladi. Deding chakki emas, menga juda ham yoqdi. Chidasa bo'ladi. Sanuzel bilan saunasi bor ekan. Endi shunisini surishtirmanmanda, yaxshi qiz, kechiras. Surishtirish kerak edi, yigit. Endi sizni dachala bo'yicha optis qotdi. O'zingiz bilasiz. Tushunmadim. Ey. Ha, shunaqa. Nazo, menga qara, anu o'yinchi dugoning o'zini oddiy tutmasa, anu suvda oqadi bilasan-a, sheri nervniligini. Menga qara. Asab hammada ham bor. Dachaga dam olgani kelganmiz. Shuning uchun urushmasa bo'ladi-yu. Dacha zo'r ekan-a. Ketdi. Thank you.
Qanday qo'ysam ekan? Rosa chigal ekan-da. Mana bundoq. Xo'sh, qalay? Nima qilib tashading? Lo'lini uyga o'xshatib tashabsan. Sal yemayroq turibdi. Odammisan? Yo'q, yaxshi turibdi desang bo'ladi-ku. Bo'pti, siz uchun yaxshi turibdi. Bore, gaplashmayman sen bilan. Aniqmi? Ha. Unda Toshkentga o'zing pishkom ketasan. Bo'ladimi? Yo'lda oborib qo'yadiganlar ham bor. Yana yo'lda mashina ushaba, boshqada chapachaga ketib qolmang tag'in. Sen meni kim deb o'ylayapsan? Voy voy. Qoç. Oy, oy, sekin, sekin. Qanaqa o'zi? Menga qara. Mana, manamdan qo'lingni qo'y. Mana. Barmog'ingni ko'targan? Mana, mana buni ko'taradi. Mana, mana buni ko'taradi. Mana bunday qo'ygan? Shunaqa? Nahot mana shu barmoqni ko'tarish shunchalar qiyin, tushunmayman senga. O'zingizga qarang, menikiga qarang. Sen urmay turgan unda, menga qarab kuzatib turgan. Ana endi sen Ana endi sen harakat qilib ko'r. Mana bir bilan mana buni ursang ham tushadi. Bu bilan bo'yib. Bu qilib yetar olsa bo'lmaydimi? Yo, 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 mana qara. Barmoqni haliga ketganimda yana qo'yasan. Tinchlikmi-gan? Yoshlar urushib qolishgandir-da. Voy. Biz urushib qolmasmikimiz? Agar zeriktirmasangiz urushmaymiz. Nima qilsam zerikmaysiz? Bitta butikda zo'r palto ko'rdim. Agar shuni olib bersangiz zerikmayman. Voy. Bu narxi ham butik bo'lsa kerak. Erkak kishiga narxi qiziqmi? Gap narxda emas. Gap sifatda bo'ladi. Sifati zo'r. Qayerdan bilasan? Mana shuni ko'radi. Chunki sifatsiz narsa kiymayman. Yo'q. Mayli. Bo'pti, sen o'ynab tur, men tepaga chiqib kelay. Jo'tam. Sher. Zerikmayapsanmi? Yo'q. Anuni xafa qildingmi? Kim? Nazomi? Mana buni ahvolni qara. Rustamga sanlakasi tashlamading?
Ha? Keldim ekan. Ey, sekinroq, sekinroq. Ey, kelyapman. Maydayım bol mu? Can gittiydi şuna kadar. Assalamu aleyküm, akala. Aleyküm assalam. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Aleyküm, nima? Aleyküm assalam. Maksat yut? Menga yordam kerak. Pul kerakmi senga? Ha? Ma, ol. Yo'q. Menga pul kerak emas. Yordam kerak. Bu menga qara, puldan boshqa nima yordam kerak senga? Ha? Telefon berib turing. Ma. Şe. Nomer esimdan chiqdi. Sani maqsading nima o'zi bor chiq? Ahmoq qilsammi bizni? Ey, doktor. Bu ko'chada ish ketmayapsanmi bo'ldi? O'ylab gapiryapsizmi? Qanaqasiga ish ketaman? Ko'cha sovuq. Unda nimaga tapchikada yuribsan? Tapchikani yetsam yer yana sovuq. Qo'y. Hozir yaxshimi ish qilib? Ha. Yo'q. Hozir ham sovuq. Bo'pti. Ovqat pishdi shekilli. Kir, biz bilan ozgina o'tirasan. Ha, qaqa kiradi, bor chiq. Mayna qilyapsanmi bizni? Yo'q. Uyga ketishim kerak, uyga. Qayerda turasan? Ana. Oo, ana. Qaysi biri? Oo, ana katta uyga deyapsanmi? Ana. Oo, ana. Ana o'sha. Ko'rinmayapti-yu. Yur, tashqariga chiqchi. Yur. Oo, ana. Ana, ana o'sha uy. Oo, ana katta uymi? Rostdan? Rostdan o'zing uymi? Ha. Ha, o'zim uyim. Ha. Mana kalitiman bor. Bu menga qara, biz yosh bola qilyapsanmi tushunmadim. Kaliting bo'lsa, bormaysanmi uyingga? Nima qilasan bu yerga kelib boshimizni qotirib? Sher, ko'ryapsanmi? Asabimni buzyapti, urib yuboraman hozir. Mayli, mayli, qo'y, xayol joyda emas-ku. Xayolim joyida, sizga joyda emas. Bu kalit darvozani ochmaydi. U ichkari uyga ke. Unda nimaga chiqasan tashqariga? Bro chaqirgandek bo'ldi. Kimdir taqillatdi, tashqariga chiqdim. Chiqsam hech kim yo'q. Keyin uyga qaytib kira olmadim. Darvoza yopilib qopti. Ali menga qara, bugun biz bilan qola qolsan. Xo'pmi? Sen javob berasan bir narsa. Ha, javob beraman. Aniqmi? Bo'ldi, xotirim. Aka, bo'pti. Ertaga tong yorchida ichkariga kirishga harakat qilib ko'ramiz. Hozir yuring, biz bilan o'tirib turasiz. Yuring. Kir, bo'l. So'qatib ketdi odam. Ovqat tayyor, yuringlar. Ha, qizlar bilan keldinglarmi? Yo, menga qara. Agar qizlarga yito qaraydigan bo'lsang, kallangizni olaman. Tushundingmi? Qo'y sen-chi. Ko'cha sovuq. Kir. Yur. O, ovqat zo'r bo'lganga o'xshaydi.
Meni ham qornim ochgandi. Olinglar, olinglar. Qornim ochib ketdi. Irosh, rosa ham qo'ling shirinda. Masalan, men umuman ovqat qilishni bilmayman. Turmushga chiqsam nima qilaman, hayronman. Menimcha Irodani sarpamga qo'shib olib ketsam kerak. Nega yemayapsan? Qornim to'q. Suray, nima ovqat yoqmadimi? Ishtaham bo'g'ildi. Men sabab bo'g'ildimi? Agar xohlasangiz, chiqib turaman. Yo, yo, yo. O'tiravering. Endi choyimni ichmay chiqib ketmoqchi edim. Rahmat. Yaxshi o'tiringlar. Ha, ovqatni oxirigacha yemaysanmi? Ha. Men ham to'ydim. Ishtaha ham bo'g'ildi. Agar chiqib turishim kerak bo'lsa, ochig'ini aytinglar. Men odamlarning gapiga unchalik ham tushunmayman. Meyg'ir, senda dacha egasi nomeri bormi? Tinchlim. Bir marta qarab ko'r. Antenna chiqmayapti-yu. O'zi dam olish o'xshamasligini biluvdim. Ikkita erkak kishi bo'lib turib, bitta jinni chiqazolmasanglar uydan. Menda ham antenna yo'q. Bolalar? Sizlarda ham antenna yo'qmi? Yo'q, bitta sen qoluvding so'ramagan. Antenna yo'q. Ha, bo'pti. Anu, mehmonni nima qilamiz? Menim uchun chiqazib yuborishimiz kerak. Nima deysizlar shu gapimga? O'zini problemasini o'zi hal qilsin. Menga qara. Shunda hozir anu jinnini bitta o'zini tashlab tushdingmi? Ha, oshxonada Irosh bor-u? Ha, u nima? Irosh urib turib, narsalarni o'g'irlab ketsa nima qilasan? Voy. Ha, bu yerda o'g'irlaydigan nima bor? Ha, xo'p, Sherzod. Seni-ku asabingni bilaman. Hamisha jizzaki bo'lgansan. Yaxshi bo'pti. Surayyo, sen nega asabiylashyapsan, tushunmayapman. Chiqazib yuboringlar uni, nima gunga ishonasizlar? Men uni shunaqaligiga ishonmayman. O'zini jinlikka sovagan odamdan har bola kutsa bo'ladi. Xudo biladi, bizni shantaj qilaradimi? Bo'ldi, vahima qilmalaring. Undan bekitadigan sirimiz bormi bizi? Suv zo'r ekan, balki cho'milarmiz. Irodani ovozini eshitdim. Sizlarga o'shandan chiqib qolgan edi. Nimaga haliyam turishdi? Qayerdan fanar ko'rgandek bo'ldim. Tezroq olgin. Fanaringni yo'q, qani fanar? Mana, mana, mana bu yerlarda bo'lishi kerak. Qattandir ovoz kelyapti. Ke, yo'q. Tezroq. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan?
Yozib et, sen o'chirdingmi? Ha, ataylab o'chirdingmi? Tashlaydi. Nima qilmoqchi? Men aytganim bu. Voy, o'xro ko'tarib olganini ko'rdingmi? Ha? Bo'ldi. Nima nechish kerak? Ha? O'xro nima ko'tarib oldi? Maqsadi nima edi? Sen nima so'rayapsan? Maqsadi nima edi? Yaxshilab ishla. Pichoqni hammasini bekitib qo'ylar, tushundingmi? Hammasini bekitdingmi? Voya hammasini bekitib qo'yganman. Shu. Kamron, shu. Tushundingmi? O, menga qara, qayerga qochmoqchisan? Qayerga qochmoqchisan u? Menga qara. O, kimsan o'zi, ha? Kimsan o'zi? Shu. Qilyapsizlar. U hech narsa qilgani yo'q. Pastda nimadir taqilladi. Telefonim qo'limdan tushib ketdi. Olib chiroqni yoqqunimcha hamma yo'q shunaqa alg'ovdan bo'lib ketdi. Unda nima qilamiz? Balki chiroqni yoqish kerakdir. Aytdim sizlarga shuni olib chiqib tashlanglar deb. Bo'ldi. Bo'g'i qo'yalaring. Uzr qizishib ketdim men. Qani? Voy, qani bo'ldi. Kamron qani u? Qayerga ketdi? Ushlab turmaganmiding? Qochib ketdimi? Ah, meselaga qarab turgan dedim. Ah. Shisha qaraptim. Mayli, hech narsa qilmayman. Menga qaralaring. Hozir sher tarqalish yo'q, tushundilaringmi meni? Xo'p. Uni topmasak bo'lmaydi. Hozir hammamiz shit topamiz. Pastga tushib, svet yoqishga harakat qilamiz. Tushundilaringmi? Kimdir qolar. Ha. Bittamiz tepaga chiqamiz, bittamiz pastga tushamiz. Kamron, Sherzodlar borgin. Mana tepadan, tepadan. Yo, chiroqni yoqishimiz kerak. Tepadan kelyapti ovoz. Yo, uni topishimiz kerak. Hech kim hech qayerga tarqalmaydi. Hammamiz birga yuramiz. Tushundilaringmi? Unda sizlar chiqib kelinglar. Kamron birga boraqo. Biz pastga tushamiz, nazokat bilan. Ko'r yopib qolib, biz kutib turamiz. Yaxshi. Xavotirom, oyog'im yaxshi. Ani uni topmasak bo'lmaydi, Kamron. Biz bir-birimiz bilan ajralishimiz kerak emas. Tushunyapsizlarmi? Tushundinglar? Hammamiz birga chiqib qidiramiz. Nima qo'rqayapsizmi? Ha, qo'rqayapman, bo'ldimi? Uni topishimiz kerak bo'ldi. Men senga aytdim, uni uyga qo'ymaylik. Bo'pti, ketdik. Orqamdan yurlaring. Qani? Sher ehtiyotroq bo'lgin. Eshitib qolmasin. Sekin, sekin. Ovoz chiqarmalaring faqat. Voy. Ehtiyotroq bo'linglar. Zimistonu. Ortiqchalik qildinglar. Kirgizish kerak emas edi shuni. Sekin. Fanar majburiy. Nega odamni ham kirgizadim? Voy. Qaraylachi. Sekin. Ey. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Sekin. Qo'rqib ketyapman, yigitlar. Ovoz chiqarmalaring. Sizlar shu yerda turib turlaring. Nazorat eshitdik, tekshirish kerak xonalarni. Koridorda yo'q. Mana shu xon. Ayoqqa qara. Ey, yuzga chiroq tutma. Yaqinroq kel. Yur chiq. Ovoz chiqarmachi. Iroda, kelyapsanmi? Sherdamsan. Eshikni och. Och. Sekin, sekin, sekin. Xonaga kiram. Bu yerda hech kim yo'q. Yo'qmi? Xonada yo'q shekilli. Xonadadir. Sher. Yo'q, yo'q. Yurnari xonani ko'ramiz narigisini. Bu xonada yo'q. Sekin, sekinlama. Mana shu xonalardan bittasida. Ovoz chiqarmalaring faqat, xo'pmi? Kamron bu yoqqa yozsa, sekin tepaga chiqamiz. Nima ekan? Bor ekanmi? Kim bor? Ah?
Şer. Bor ekanmi? Men qirlar o'qiyman, hech kim yo'q. Yaxshilab eshit. Hali tepada ham xonalar bor, tushunyapsanmi? Ularni ham bir-birini ko'rib chiqamiz. Mana bu yerda yana bitta eshik bor ekan. Voy tashlanib qolsa-chi? O'zlaringni boslaring, vahmni qilmalaring. Men yig'arlaring. Bittamizni o'ldirmasdan uni ko'chaga olib chiqib tashlashim kerak. Bo'lmasa ko'nglim xotirjam bo'lmaydi. Tushunyapsanmi? Bo'ldi. Sizlarning tepadan kelyapti. Faqat meni eshitaring. Mana bu yerda bitta xona bor yo'qmi? Yurlar. Xo'sh. Bu ovoz qayerdan kelyapti? Ket. Ket. Ovoz eshitdilaringmi? Eshitdilaringmi? Kamro, kamro, mana bu eshik, och eshikni. Eshikni och. Tushir fonari. Oh, menga qara. Nimaga qochyapsan? Avvoh, nimani bekityapsan bizdan? Yaqin chiq. O'chir ovozingni, baqirma. O'chir ovozingni. Sherzod, qimirlama. Qimirlama. Sherzod, bo'ldi qil. O'rningdan tur. Mayib qilib qo'yasan. Men qara, meni yaxshilab eshit. Yo'q. Hozir ko'chaga chiqib tashlaymasin. U keladi. Hamma o'lasan. Kim keladi? Kim keladi? Yo'q. Kim keladi, gapir. Bo'ldi endi, qo'ying. Mayib qilib qo'yasiz. Menga farqi yo'q. Sherzod, namuncha tarafini olasan, nima yaxshi ko'rib qolganmisan uni? Jinnimisan o'zi? Bu katta odamni tanasidagi kichkina odam bizga zarari tegmaydi. Yosh bola bo'lgani uchun ham qoshini yordi. Qani? Ko'ray-chi. Voy hayvon. Jiyanimni qoshini yoribdi. Jiyaning seni o'ldiraman. Voy. Yaqa yor. Yaqa yor. Yor, yor, opchiq tashqariga opchiq. Tush, pastga opchiq. Fonari tushir. Yor. Oyog'ing tagiga qara, ehtiyot bo'l, chi. Nima? O'char. Hammanglar yosh bola yo'qsizlar. Ha. Sherzod. Qizlar, qizlar, qizlar. Turkmalaring, turkmalar. Sudramaylar. Sekin, ehtiyot bo'linglar. Ehtiyot bo'linglar. Tush. Ob chiqib tasha tashqariga. Qarlama. Yo'q. Agar mani chiqasin, u keladi. Kim? Hamma o'lasa. Bor katta xolaga aytasan bu cho'pchagingni, tushundingmi? Tushundingmi? Yo'qol. Yo'qol. To'xta. Boshqa ko'zimga ko'rinma. Ey, bo'ldi. Bor yo'qol. Yo'qoldi-da. Yo'qol deyapman. Yo'qol. Ey, sher, bo'ldi yetadi. O'zingni bosib. Birorta xonaga qamab qo'ysak ham o'tirardi o'sha yerda. Qara, qo'shing yorilganini kamay qildimi? Ha? Ko'zingni o'yg'oganda nima qilarding? Qo'shimni stolning qirrasiga urib ham yorgan bo'lishi mumkin-ku. Aniqmi? Ha? Bilmayman. Bilmasang gapirma. Men qara. Rahming kelsa chiqib, olib kirsang olib kirgin. Lekin o'zing javob berasan aytib qo'y. Tushundingmi? Jinni bo'lganmisan, hozir uni ko'rdinglar, tutqanog'i borligini. Yo'q, bu yotishim rahmlari kelyapti. Bor qidiribki. Bor, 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 bor. Ha? Bor. Ey, nazokat bo'ldi. Orqasidan bormalaring. Nazokat bo'ldi. Kamron, aralashmalaring. Chiqib qidirib kelsin-chi. Bilasan-a, o'zing aybdorsan hammasiga. Bilasan-a? Bilaman, bo'ldi, gapirmalaring bo'ldi. Bo'ldi. Topa olmadingizmi? Voy gapir. U yo'q. Nima yer yutdim uni? Yo'q bo'ladi-da, shu joyga degandan keyin. Yo'q, bilmadim. Nega yo'q? Qayerga ketadi unda? Thank you.
Kamron. Qarab ko'rdingizmi? Nimaga chiroq yo'q? Keladiganmi? Bilmadim. Qarayapman shuni. Nimadan o'chganligini ham bila olmayapman. Tushunmadim. Svet bo'lmasa musiqa qana ovoz qayerdan kelyapti? Bilmadim. Qana tepaga chiqib ko'raylik-chi, yurchi. Ehtiyot bo'l, qorong'ir. Fonaringni tushirib yur. Sekin, sekin. Shoshma. Sekin, sekin chiq. Ehtiyot bo'l, shoshmasdan chiq. Sekin, aha. Yo'q, bu yerda yo'q. Ovoz qayerdan kelyapti bo'lmasam? Bu yerdan kelmayapti. Tepadan kelyapti. Sekin chiqaylik tepaga yur. Sekin, sekin shoshmasdan chiq. Aha. Kelsam, kevur, kevur. Eshitasanmi? Yaqinlashyapti ovoz, eshitasanmi? Ana, ana. Odam qo'rqitadigan ovoz. Keke, sekin. Ovoz balandlashyapti, eshitasanmi? Qaysidir xonadan kelyapti. To'xta, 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 sekin. Atrof bitta qarab oling. Qaysidir bitta xonadan ovoz kelyapti. Yurchi. Ehtiyot bo'l. Kevur, kevur. Xonani ko'ringlar. Ovoz kelyapti yotdan. Musiqa ovoz yotdan kelyapti. Yur. Kim bor? Kim bor bu yerda deyapman? Mana men bu radiodan chiqayotgan ekanman. Sayoq demishini? Yo'q.
To'kuvlanmagan svetam yoqatdan chiqyapti. Buni ovoz tushunmadim. Qalig'ing qursin. Ay yoshlar, qalam qoshlar. Qorong'ida nima qilyapsizlar? Iro, sendan chiqyaptim bu qilib. O'zi pismiqdan qo'rq deyishadi-yu. E bo'ldi, qigin bachkana. Hech narsa qilayotganimiz yo'q. Hammani o'zingga o'xshataverma. Voy. Qorong'ida, xonada yolg'iz, Kamron bilan. Senmi, menmi? Qara, to'kulamagan bo'lsa ham manavi ishlayapti. Voy, qara-ya. Jinnilik qilmagin. Hozirgina musiqa aytib turgandi, endi vishillab qoldi. Nima qilyapsan? Mana. Hammasi yaxshi. Ha. Hozir 103 FM radiosida arvoqlarni tinglamoqdasiz. Ey, oshirib olasan-da. Ironi ko'tishunaman. Yozda kimdir yugurib kirib, qara, qor yog'yapti desa, erinmasdan yugurib chiqib, ishonib qarardi. Kamron, senga nima bo'ldi? Sen nega angrayasan? Ey, yig'ishtir bunaqa gaplarni, svet keldimi? Ha, ba'zi bir joylarda chiroq bor. Masalan, biz o'tirgan xonada bor. Demak, titkilaganmi foydasi bo'pti-da, ozgina bo'lsa. Bo'pti. Ketdik bo'lmasa. Voy, tobi. Yoshlar, qalam qoshlar. Ha, nima bo'ldi? Jinoyat ustida qo'lga tushdi. Bor, yo'qol. Hammani o'zingga o'xshataverma. Ha, endi kitobdagi aqlli gaplarga bizni aqlimiz yetmaydi. Biz faqat kiyinishni bilamiz. O'zi senlar bilan kelgan men ahmoq. Xotiromay. Ertaga taksi bilan Toshkentga jo'natib yuboramiz sizni. Xo'p. To'g'risini aytsam, men ham ketgim kelyapti. O'sha shum qadam kelib, faizimiz yo'qoldi safarimizda. Nazomiy, yor bilmaysan-da.
Negiyem geldim. Maş televizor ham jonga deydi. Etdimi? Ko'rsatmasa ham shuni yorug'ida o'tiribmiz. Yo, svet nima yonmaydi bular, ha? Bir yoni bir o'chib, tushunib bo'lmayapti, boru. Tok past bo'lsa kerak edi menimcha. Rostdan o'chirib qo'ygan shuni. Alaqit beryaptimi, temasen-chi? Shuni yorug'i bilan o'tiribmiz o'zi. O'zi shuni ham zo'rg'a to'g'irladim. Esladim internet ishlamayaptimi bolalar? Hammada yo'q internet. Telefon ham qilmayapti. Ay. Bolalar, bir gap aytaymi? Balki ketarmiz. Rostana. Ketilu, boshi yaxshi boshlandi. Kanushim qadam keldi, hamma yon rasvosini chiqardi. Bo'pti, nimani kutyapmiz unda? Yig'ishtiringlar narsalaringni, surdub otda. Ketamizmi? Iroda. Oh. Ha? Ha, nima bo'ldi? Boshim aylanib ketdi. Yaxshimisiz? Bo'ladi. Hali ham qonyapti oyog'ingiz. Men yordamlashib boraman, tura olasanmi? Harakat qilamiz. Qani? Keli. Sekin. Ko'p qon yo'qotdi menimcha. Sekin qadam bos. Sekin, sekin. Yo, Kamron, qo'y, tegma menga. Yomon og'riyaptimi? Shu yerga yetmay turdi endi. Qanisan, Iroda? Irosh? Bo'ldi arazlama. Biz ketadigan bo'ldik. Hammamiz ketyapmiz. Arazlamagin. U bu narsasi qolib ketmaganmi? Bo'lagi shishani yaxshilab qaradinglarmi? Qayerdan bilamiz hozir? Kamron qolib ketganmi yoki yo'qmi? Toshkentga borgandan keyin ko'ramiz. Xavotir olmalaring mendan, o'lmayman, tirikman hali. Bola, iroda yo'q. Qanaqa? Yerga kirmadimi? Yo'q. Voy, yo'q deyapman, tushunyapsizlarmi? Nima vahima qilasan, telefon qil. Qayoqqa qo'ng'iroq qilaman? Antenna. Voy, antenna yo'q edi. Uzr, esimdan chiqib qopti. Bo'ldi endi, vahima qilmalaring. Chotda yurgandir de, bekin olgandir de arazlab. Chaqir, Iroda. Chaqirdim. Voy Iroda. Arazlagan u. Ahvoq qiz. Boshdan yoqmagandi shu qiz. Iroda yo'q deyapman. Bo'ldi, o'zingni bosgin. Voy, Iroda. Alo. O'chib qoldi. Qaytib qichi? Antenna yo'q edi-yu. Antenna yo'q edi-yu. Antenna yo'q-ku, qanaqa telefon qilyapti?
Alo. Ey. Nazosh. Nazo. Nazokat. Kamron o'sha. Nazo'ka. Nazo, nima bo'ldi senga? Hey. Qozi olib kelaman. Bor olib kel. Nazo. Badaning kelanadi. Nazo. Nazo o'zingga kel. Nazo kel. Nazo dedim. O'zingga kel, Nazo. Nazo deyapman. Nima bo'ldi o'zi bunga? Nazo. Tez yordam chaqiringlar. Nazo. O'zingga kelsang-chi, ey. Qoshuni ber. Qanaqa yo? Ey, qoshuni ber deyapman, nima edi o'dirayotsa? Qanaqa yo, uni tez yordam chaqiringlar. Nima qildingsan bo'lmasam? Nima qilding? Tez yordam chaqiringlar. Chaqiringlar tez yordam bo'lmasam. Nazo, mashinaga solib, uni o'zimiz olib boramiz. Bo'pti, ko'taringlik bo'lmasam, ketdi. Iroda. Iroda. Iroda, openi mazas bo'lmayapti. Pastga tush. Iltimos, o'yin qilmagin. Iroda. Bu Irodan ovoz emas. Kim o'zimda? Ko'pchilikni qadam tovush kelyapti, lekin. Yo'q, yana kimdir bor. Chiqib skori chaqirishga harakat qil. Bu yoqqa mashina yetib kelguncha bilasanmi qancha vaqt o'tishini? Shuncha ko'chaga chiqib tur. Ular seni ko'rib bizni topish osonroq bo'ladi, Boraqo. Balki pichoqni chiqararsan. Qon ketib qolsa to'xtata olmaymiz. Bo'pti, bor, Kamron. Qon yo'qotsam o'lib qolaman, o'rta. Boraqo, iltimos. Bo'pti. Tezroq harakat qil. Kelaman. Nazokat. Nazokat. Ey xudo. Boshimda shu ham bormidi? Yo'q. Iltimos chiqma. Qoch. Chiqma u yerga. Qoch, ichkaridagilarga doktor kerak deyapman. Iltimos, tashqarida. Tashqarida bilasmi nima? Nima? Qani qochchi. Bu yerdan qochish kerak. Hoziroq qochish kerak bu yerdan. Yo'q, hozir uydan tashqariga chiqmaymiz. Ertalab bo'lishini kutamiz, tushundingizmi? Nega tushunmaysan? Bu narsa uyda ichkarisiga kirsa nima qilamiz? Hoziroq qochib ketmasa, ertalabga bu yerdan o'ligimiz olib chiqib ketishadi, Surayyo. Yo'q. Nazo bilan Sherzodga yordam kerak. Kerak emas ularga, doktor.
Bu nima degani? Toming joydami? Nazokat muzlab bo'lgan. Pichoq Sherzodning ichiga kirgan. Qon yo'qotyapti, ikkalasini ham saqlab qola olmaymiz, tushunyapsizmi? O'zimiz qochishimiz kerak. Agar hozir uyda qolsa, ertalab yordam chaqiramiz. Melisa kelib, nega ertalabgacha kutdilaring desa nima deymiz? A? Biz o'zimiz aybdor bo'lib qolamiz-ku. Nima bo'lsa ham men uydan chiqaman, borib yordam yuboraman, o'zim qaytib kelmayman, qoch! Yo'q. To'g'ringchi, uyda orqa eshik bor, balki shu yerdan chiqarmiz. Orqa eshik? To'g'ri aytasan. Ketdi, yur! To'xta! Kamron! Kamron, yordam ber! Kamron, yordam ber, iltimos! Kamron! Kamron! Yo'qol! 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 Nazokat bilan Sherzod ahvoli og'ir shoshilish kerak. Ano nima Surayyo? To'xta. Ano turgan narsa nima? To'xta. Balki orqaga qaytarmiz. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Anolarga yordam berish kerak, tezroq borish kerak. Gapir Surayyo, nima qilamiz? Bosib o'tib ketdi. Bosib o'tib ketaman, jinnimisan? Odam bo'lsa-chi, ertaga Melisaga nima deb javob beramiz? Odam emas u. Yuri. Turibdi-yu. Nima qilamiz? Yuring deyaman sizga. Qana qilib yuraman, oldimizda turibdi. Orqaga yuraman. Orqada turibdimi? Endi orqada paydo bo'lib qoldi. Iltimos, oldiga qaydi. Iltimos, u balki odam emasdir. Siz tiriksiz, qo'rqmang. Siz tiriksiz, xo'p? Xonasi tugadi, qo'rqmang, xo'p? Boshqalar qayerda? Boshqalar? Bilmayman. Men qiz bilan nima qilishganini ko'rdim. Men hammasini ko'rdim. Yo'q, unaqa bo'lmasligi kerak edi. Siz hammasini ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Yo'q. Lekin men tirikman. Bu dahshatlar tugadimi? Dahshatlar endi boshlandi. Bu yerdan ketishimiz kerak. Ah!
Boyvar öde! Boyvar! Onda ayıp yok! Boyvar! Thank you.
Kamron! Kamron? Nazokat? Qayerdaman? Bilinsa desam o'rtoq. Bir oydan beri hushsiz yotibsan. Bo'ldi, o'zingni ko'p o'rintirma. Iroda, Iroda qani? Cher. Biz Iroda sabab shu yerda turibmiz. Agar u bo'lmaganda menimcha o'lib ketardik. U bizni qutqarib qoldi. Qanaqasiga? Yaxshiyam shu qiz bor ekan. Iroda keladi hozir. Mazali ovqat qilib kelyapti sizga. Shunchun turoqqa sher, seni sog'indik. Sher, bir oydan beri qorning nima chiqib ketgandir. Biz ham kelib charchadik lekin. Hmm.